ise yerini çağırasın topken. Minge taş atkenge canın atken. Der çıksam yanımda multirap yotken. Bu meni onamdır. Bu meni onam. Avvalambor assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boruvchi aziz obunachilar. Bugun Kattaqo'rg'on bu mening onam loyihasi ijodkorlari yana bir bor faiz ishga bel bog'ladilar. Bugun Nigora onamizda, qolaversa Abdumalik otamizni tavallud shukrona olaring. Ularni muborakbod etish uchun musofir tabrigi Doston akam tomonidan ushbu tashabbus ko'rishga bel bog'ladik. Azizlar bizni kuzatishda davom eting. Eng go'zal lavhalar bizdadir.